Samarqandda bo'lib o'tayotgan xalqaro triatlon musobaqasining 2-kuni ham an'anaviy tarzda erta tongdan boshlandi. Bugungi turnirda ham dunyoning 35 ta davlatidan ishtirok etayotgan sportchilar 1900 metrga suzish, 86 km velosiped haydash va 21,5 km yugurish yo'nalishlarida bellashmoqda. Sportchilar kechagi musobaqadan farqli o'laroq bugun Samarqand shahridagi Amir Temur haykali, Markaziy Osiyodagi eng mashhur yodgorliklardan biri bo'lgan Rekston ansambli va Bibi xonim madrasasi bo'ylab harakatlanadilar. It was really iconic race, first edition here in Samarqand and Men bunaqa sport turnirlarida ko'p bora ishtirok etganman. Bugun esa bu tarixiy shaharda bo'lib turganimdan juda xursandman. Bu musobaqada biz tarixga tushib qolgandek his qildik o'zimizni. Barcha shart-sharoitlar yaxshi. Musobaqa o'zgacha ruhda o'tmoqda. Ushbu nufuzli tadbir respublikamizni sport olamida yangi bosqichga olib chiqib, jahon triatlon reytingida mamlakatimizning munosib o'rin egallashiga katta ishonch bildirilmoqda. Elita toifasidagi sportchilar standart olimpiya masofalarida bellashayotganligi ham e'tiborlidir. O'zbekistonda triatlon sport turi yoshlarimiz o'rtasida, umuman xalqimiz o'rtasida rivojlanayotganligini, ommalashayotganligini bugungi o'tkazilayotgan sport musobaqalaridan ham bilishimiz mumkin. Bugun mana shu O'zbekiston, xususan Samarqand bundan ham yirik sport musobaqalariga, xususan triatlon bo'yicha o'tkazilayotgan sport musobaqalariga mezbonlik qilish uchun, tashkil etish uchun barcha infratuzilmamiz javob berishligi to'g'risida Xalqaro triatlon federatsiyasi rahbariyati mutaxassislari alohida baho berib o'tyapti. Xususan kelgusi yil bo'lib o'tadigan triatlon bo'yicha jahon chempionatiga mezbonlik qilish istagini ham bugun O'zbekiston bildiryapti. Dunyoning 35 mamlakatidan tashrif buyurgan sportchilar musobaqa bilan bir qatorda shahrimizning tarixiy obidalari bilan tanishadilar. Bu esa albatta kelgusida yurtimizda turizm sohasi yanada rivojlanishiga turtki bo'ladi.